Assalomu alaykum hammalaringizga. Salom Moskvadan. Bugun biz sizlar bilan qishki lecho tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qilingizlar. Ekranni qarshida ko'rinib turgan mahsulotlarda ketadi. Buning hammasini hozir to'g'rab olamiz. Mana hamma sabzotlar to'g'rab oldik. Piyozni ham irig-irig to'g'radik. Sinokni ham. Yana pomidorni tyorkadan o'tkazib oldik. Mana ko'rib turibsizlar. Ikki xil bolgarskini ham to'g'radik. Baklajon uzunchoq to'g'rab oldik. Bismillahirrohmanirrohim deb 200 gram yog' quyib olamiz. Yog'imizni qizdirib olamiz. Yog'imiz qizgandan keyin piyozni sotib qora olamiz. Piyozimiz qovurilgandan sonra ko'k bolgarskini solamiz. Uni ustidan sariq bolgarskini solamiz. Ustidan baklajonni solamiz. Uni lablovirusni solamiz. Qora murchni solamiz. Ikki dona qalampirni shunday qo'yamiz. Qo'ramasdan. Sinok sepamiz. 100 gram shakar sepamiz. Topga ko'ra tuz. Bir osh qoshiq sepayapman. Va tyorkadan chiqargan pomidorimizni qo'yib olamiz. On minutga qopqog'ini yopib dimlab olamiz. Mana oradan 10 minut o'tdi. Yaxshilab aralashtiramiz. Qaynaydigan holga keldi. Mana oradan 15 minut o'tdi. Lechamiz pishib tayyor bo'ldi. Bonkalarimizda yotirib solib olamiz. Mana qishki lechamiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham ajoyib bo'lib chiqdi. Tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Shu bilan bugun videomiz oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr sog' bo'lasiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar.